Ya Resulullah, ben kabirden korkuyam ben digene keller. Kabirden korkuyam ben ey Allah'ın Resulü. Sizden bitti iltimasım var. Sizge birinci ayetler nazil bugün peyitte üstsüzge kiyen tunizi menge kefen kısayız digene keller. Sureken narselerini karesizçi azizler. Nima so'ri yaptılar? Bo'ldi Hadisha shu to'nimni sizga kafan qilaman deb to'nlarni olib kelib oldi, xursand bo'ldilar, vafot topdilar, yuvdilar, tepalarda turdilar, kafanlayotgan paytlarida o'sha to'nlarni kafan qilayotgan paytda Jabroil alayhissalotu vassalom kelib, ey Allohning rasuli sizga Alloh salom etdi va aytdiki, Hadishani kafani bizdan deb etdi. Hadisha bor bulini, bor butini, bor kuchini bizni rizoyimizga sarfladi, dinimizga sarfladi. Shuning uchun Hadishani kafani bizdan deb jannatdan bir kafan berdi, mana shu kafan deb Rasulullohga jannatdan kafan olib keldilar. Hazrati Hadisha onamni nisbatlari ikki kafan sohibasi degan laqablari bor. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shu kafanlarga o'rab janozalarini o'qib qabrga qo'ydilar-da Hadisha onamni tepalarda shundoq oyoq tizzalarini tirab bir qancha 5-10 minut turgan ekanlar. Ey Allohning rasuli, boshqa bir insonlarni ham qabrga qo'yganingizda bu holatni qilmagan edingiz, nima uchun Hadishani tepasida turdingiz deganlarida, ey birodarlarim, qabr egasini tanimaydi, qabr Hadishani qisib qo'ymasin dedim degan ekanlar. Biz nimamiz bor qabrga? Nima tayyorlab qo'ydik? Nimadan xotirjam biz? Nimaga qo'rqmaymiz? Nimaga qaytmaymiz birodarlar? Hadisha onamdek zot Allohning rizosini topgan, Alloh tomonidan jannat bashorati berilgan insonlar shunda qo'rqib turibdilar u. Nimaga biz qo'rqmayapmiz? Nima deymiz Allohga, Robbimizga nima deb Rasulullohning huzurlariga qaysi bet bilan boramiz? Nima deb javob beramiz? Alloh bizni kechirsin. Alloh bizni mag'firat qilsin. Alloh bizni rahmatiga olsin. Parvardigor, otamiz odam qilib qo'ygan gunohlar uchun yig'ladilar. Nafsimizga zulm qilib qo'ydik, ey Robbim. Sen rahim qilmasang, sen mag'firat qilmasang, hasrat qilguvchilardan bo'lamiz dedilar. Bizlarga rahim qilgin. Bizlarni mag'firatingga olgin. İlahi, bendemiz biçaredirmiz, havai nefs ile avaredirmiz, yerurmiz berçe isyanlarımızgi ikrar, Müslüman oğlu kılmez işlerimiz var. Braderler, zina akıp koyduk, aralar içip koyduk, aralar koyup koyduk, başka günahlar kılıyıp biz, Müslüman oğlu kılmez işlerimiz var. Parvardigor, bizlerge tavfik ver. Bizni qalbimizni o'zingdan qo'rqit parvardigor. Munofiqlik sifatidan asira. Munofiqlik illatidan asira. Allohim qalbimizda iymon da'vosida turibmiz. San shu iymonni haq degin.